assalomu alaykum barcha barchaga tizumsizlar yangi epizodimga xush kelibsizlar va'da berib o'tganimdek bugungi epizod xudo bu xohlasa gollandiyadagi universitetlar to'g'risida bo'lib o'tadi qani boshladik ho'p gapni cho'zib o'tirmasdan сразу maqsadga o'taman gollandiyada bir qancha o'qishlar bor uh, masalan the hayge university university of twente vetenborg uh, university degan universitetlar bor Xo'p, ularga like, bitta bitta to'xtalib o'tamiz hozir birinchisi The Hague university ya'ni gag universiteti like, Xo'p, gagg universitetiga ikki marta topshirsangiz bo'ladi bu sentyabrda va fevralda hozir masalan qabul ketyapti agar kimda kim topshirmoqchi bo'lsa tezroq harakat qilsanglar xudo xohlasa ulgurasizlar o'zi gollandiyadagi barcha universitetlarda foundation o'qish majburiy foundation o'qiysizlar keyin bakalavrga o'tasizlar foundation narxi gde tо o'n ikki o'n uch ming atrofida boshlanadi bu gollandiya uchun zo'r narx и bu nima deydi amerikadan ham boshqasidan ham arzonroq и sifatli ta'lim olishinglar mumkin o'zinglar hali ko'rasizlar agar borsanglar o'qishga topshirib gollandiyaga ho'p keyingisi university of tvente tvente universitetini kontrakt narxlari o'n bir mingdan boshlanar ekan sal arzonroq gakka qaraganda tvente shahrida joylashgan o'n bir mingdan boshlanadi bu bakalavr uchun magistratura uchun o'n besh minglardan boshlanadi bu o'zi gollandiyada gollandiyada emas yevropada bu o'qishlarni narxi o'zi tursa ikki uch ming turadi yana bilmadim bundan arzon bo'lmasa lekin biza boshqa qit'adan kelganligimiz uchun bilmayman yevropani ko'p o'qishlari mana shunaqa qimmat qilib qo'ygan bizarga birinchidan biznes bu ikkinchidan bilmadim agar sizlar bilsanglar yozib qoldiringlar endi o'zim uchun ba'zi faktlarni bilaman endi mayli kameraga aytish shart emas bu narsalarni ну shunaqa yevropaliklar uchun arzon chetdan kelganlar uchun qimmat bu tvent universitetini ham qabul qilish payti hozir sentyabr i fevral kimda kim topshirmoqchi bo'lsa ulguringlar ho'p keyingi universitet bu vetemborg university bakalavr narxlari yetti ming besh yuzdan boshlanyapti usd ya'ni dollar yevroda etmaaman dollarda magistratura ham xuddi shunga yaqin narx yetti ming besh yuz yetti ming to'rt yuz yetti ming olti yuz shunaqa tanlayotgan sohangizga qarab o'zgaraveradi buni ham qabul qilish muddati sentyabr fevralda ho'p keyin manga ko'p berilgan savollardan yana bittasi ielts nechchi bo'lishi kerak ielt olti bo'lishi kerak oltidan past bo'lsa bilmadim может bo'lishi mumkin может bo'lmasligi mumkin lekin shansinlar pasayadi ancha beshu besh yarim unaqa narsa sal shansinglarni tushirib yuboradi olti bo'lsa olti yarim bo'lsa xudo xohlasa qo'rqmasdan topshirsanglar bo'ladi o'qishga qabul qilish chet elda не только gollandiya chet elda o'qishga qabul qilish oson o'qish qiyin bizada o'zinglar bilasizlar bitta narsani aytib o'tay sizlarga <laughs> agar sizlar boshidan to'lovlarni hammasini vaqtida to'liq qilsanglar xudo xohlasa sakson besh foiz to'qson foiz viza chiqadi viza olish oson agar to'lov qilsanglar amerikani bilasizlar to'lov qilsangiz ham viza hali oltmishga qirq bo'lib turadi student viza туристический aytmayapman o'zinglar xabaringlar bor amerika kanada avstraliya gollandiyada oson agar to'lovlarni vaqtida qilib o'sha bo'lib bo'linmasdan vaqtida chotki to'lab bersanglar to'liq qilib viza chiqish ehtimoli juda yam katta xudo xohlasa и keyin ishlash masalasid savolinglar bo'lishi mumkin ishlash masalasida rosa ko'p video qilganman shu youtube kanalim pastroqga tushsa ishlash bo'lib ketdi o'zi oxirgi paytda gollandiyadagi kontentlarim viza olish qiyin emas xudo xohlasa gollandiyaga uh, yana agar qanaqadir savolinglar bo'lsa yozib qoldiringlar xudo xohlasa qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilaman uh, video yoqqan bo'lsa kanalimga obuna bo'ling layk like bosinglar savolinglar bo'lsa telegram kanalim bor instagramm bor bemalol yozishinglar mumkin agar savolinglar bo'lsa вдруг anaqa uh, telegramdan yozsanglar o'sha uh, yerda chat bor bemalol hamma bilan yozishim mumkin masalan siz savol bersangiz man javob beraman bitta siz emasda boshqalar ham ko'rib shu savolga javob agar shu savol bo'lgan bo'lsa javob ola ololadi anaqa qilamiz ko'proq odam xabardor bo'ladi ho'p rahmat keyingi epizodlarda ko'rishguncha salomat bo'linglar o